في البداية دعني أقدم خالص التهاني Avvalo O'zbekiston hukumati, rahbariyati va xalqini ushbu ulug' maskan Islom sivilizatsiyasi markazi tashkil etilgani bilan chin qalbimdan qutlayman. Bu markaz ayni vaqtida barpo etildi. Chunki u islom dini va islom sivilizatsiyasiga nisbatan ilgari surilayotgan ko'plab nohaq ayblovlar va adolatsiz qarashlarga amaliy va haqqoniy javob bo'lib xizmat qiladi. Mazkur maskan islom sivilizatsiyasining butun insoniyat oldidagi xizmatlarini, bebaho merosini namoyish etadi. Aytish mumkinki, bu markaz islom sivilizatsiyasining ilmiy, axloqiy va ma'naviy jihatlarini ochib beradi. Prezidentning forum ishtirokchilariga yo'llagan murojaati ham ushbu markazning haqiqiy vazifasini yaqqol ko'rsatdi. Bu markaz umuman islom sivilizatsiyasining buyuk allomalari, xususan Mo'g'rin Nahr zaminidan yetishib chiqqan ulug' olimlarning ilmiy merosini yoritishga xizmat qiladi. Shuningdek, bu maskan islomga, uning olimlariga va musulmonlarga bo'lgan qarashlarni ijobiy tomonga o'zgartirishga qodir. Chunki islom sivilizatsiyasi o'zining asl manbalaridan oziqlangan, ilm, tafakkur va ma'rifat asosida shakllangan, bag'rikenglik, rahm-shafqat va tinchlikni o'zining asosiy tamoyiliga aylantirgan. Shu bois O'zbekiston davlatiga ushbu markaz uchun, janobi prezidentga esa mazmunli va ezgu murojaat uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Prezident janobi oliylari murojaatida to'xtalish shart bo'lgan ko'plab muhim jihatlar mavjud. Ular ilmni ma'rifat taraqqiyotining asosiy tayanchi sifatida e'tirof etadi. Shu bilan birga vahiyga va diniy merosga e'tibor qaratish, bugunni o'tmish bilan bog'lash zarurligini ta'kidlaydi. Zero o'tmish bugungi kunimizni barpo etishda tayanadigan mustahkam poydevor o'laroq kelajakka yo'l ochib beradi. Mazkur yuksak tadbir ham markaz kabi bir tomondan islom va musulmonlarning tashqi dunyoga ochilgan oynasi bo'lsa, ikkinchi tomondan islom va musulmonlar haqidagi noto'g'ri qarashlar va yolg'on da'volarni tuzatish vositasidir. Shu o'rinda markazning yana bir muhim imkoniyatiga e'tibor qaratsak, bu islom sivilizatsiyasidan ko'plab ilm, fan va bilimlarni olib, keyinchalik ularni o'zlariga nisbatan berganlar tomonidan tortib olingan haqqoniy merosni qayta tiklash vositasi hamdir. Shu ma'noda bu yerni haqiqatga qaytish, buzib ko'rsatilgan tarixni ochib berish, o'tmish merosiga tayanish va kelajakka to'g'ri ilmiy metodologiya asosida tayyorgarlik ko'rish markazi deb bilaman. Bu metodologiya islomning ilmiy, ma'rifiy va axloqiy tamoyillariga asoslanadi. Alloh O'zbekiston va uning rahbari boshchiligidagi ushbu xayrli ishlarga kushoyish bersin. Aytish lozimki, islom yer ahliga yuborilgan so'nggi hidoyatdir. Musulmon esa ushbu ilohiy risolani go'zal tarzda qabul qilishi, unga munosib tayyorgarlik ko'rishi va chiroyli xulq bilan namoyon etishi lozim. Aynan go'zal muomala va yuksak axloq orqali islomga qarshi aytilgan turli da'volarga javob berish mumkin. Islomiy axloqning amaliy ko'rinishi esa Allohning diniga mutassiblik va ekstremizmga berilmasdan da'vat qilishning eng yaxshi usulidir. O'zbekiston davlati ushbu nufuzli forumni bag'rikenglik va hamjihatlik g'oyalarining ramziga aylantirgani bilan juda to'g'ri ish qildi. Bu islom sivilizatsiyasi turli davrlar va turli hududlarda asl islom dinidan oziqlanganini, u musulmonni fazilat bilan zinatlanishga, yomon illatlardan voz kechishga va hech kimga so'z yoki amal bilan ozor bermaslikka chaqirishini yana bir bor dalillaydi. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning quyidagi muborak hadislariga hamohangdir. Musulmon boshqa musulmon uning tili va qo'lidan omonda bo'lgan kishidir. Shubhasiz, ushbu markaz tinchlik, osoyishtalik, birgalikda yashash, xavfsizlik va omonlik g'oyalarini o'zida mujassam etgan ko'plab tadqiqotlar va qo'lyozmalarni o'z ichiga oladi. بالسلم والسلامة والتعايش والأمن والأمان.